Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum Bozor biznes kanalining hurmatli obunachilari. Bugun haftaning peshanba kuni 10 mart 2022 yil. Bugungi videomizda Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod dehqon bozoridan ko'chatlar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kimgadir kerak bo'lsa, sotuvchi akalarimiz nomerlarini olamiz, aloqaga chiqib sotib olishlaring mumkin. Mana birinchi o'rinda Pavloniya ko'chatlari bilan tanishtiramiz. Bu qanchadan bo'lyapti shep narxlari? 25 mingdan 30 minggacha. Beyda hozir 25 mingdan 30 minggacha, ammo kattalari 30 ming so'm. Ha, mana. Ha, aqdam kattalari. Mana shulari 30 ming, 30 ming so'm. Kami bor ekan-a 30 mingdan. Mo'la 25 ming. 25 tushib beraman. Bularam 25 ming kami bor. Telefon raqami mashinga aloqaga chiqaveram. Ha, shuni ham chiqaveram. 90lik 566 49 98 ga. Mana hurmatli obunachilar, xolasalar uylarda bor, uylardan ham ko'chirishib beraveradi. Keyin bu narsani ekkandan keyin qanaqa qilib parvarishlashni ham aytib beraverasizlar, masalan, borib turib, shunday eksa yaxshi ko'karmaydi. Ha. Qanaqa qilib kesish kerak? Kesish, ekish hamma yo'lda tushuntiriladi. Hamma yo'g'ini batafsil tushuntiriladi ekan hurmatli obunachilar. Bu 1 yil dedingiz buni? 1 yil ekan, mayda ekilgan. Mayda ekilgan, yaqinda 1 yil bo'lar ekan. Mana aloqaga chiqinglar. Kimga Pavloniya ko'chatlari kerak bo'lsa. Mo'rov Kaliforniya? Bu Kaliforniya o'sha maydonning oxiri. Ha, oxirimi? Hali 80 rubga qilinadi. Ha, maydasi. Qolganlari sotilib ketdi. Shunisi qoldi. Bu qanchadan beryapsiz buni? Buni 1200 so'mdan. 1200 so'mdan. Oxirgisi, nechta bor bu yerda? Meyda 180tacha. 180tacha qopdi, hurmatli obunachilar. Bundan kattalarini sotib olibdi. Uylarda oxirgisi ekan. Pavloniya bor, lekin Pavloniya bor, a? Ko'chirib beraveradi. Aha, Pavloniyasi bor ekan. Mana mashina nomeriga yana bir marta ko'rsatib qo'yamiz, aloqaga chiqib olasizlar. Pavloniya ko'chatlari, olmalarchi? Ular ham tugadimi? Yo, olma tugadi. Olma tugatib yubordingizmi? Olmalari tugab qoldi. Adreslari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozortol qishlog'idan. 2700dan, a? Ha. O'zbekiston. O'zbekiston. O'zbekiston ko'chati 2700dan. 2700dan qilib beraman. Bo'yindan ko'rsating mana. Ha, ha, bularchi. Buni 3.5 mingdan qilib beraman. 3.5 mingdan. Katta ekanda? Ha, kerak bu. Rejlardan 3.5 ming so'mdan mana hurmatli obunachilar. Ha, buni ham buni 2.5 mingdan qilib beraman. Bular 2.5 mingdan. 2.5 mingdan qilib beraman. 1 yillikmi bular hammasi? Bular 1 yillik. 2 yillik bular. Mana 2 yillik, kattalari 2 yillik, a? Munosib 1 yillik. Ha. Shunday uyda seryapman. Ha? Uyda seryapti deyman. Mana shu yerda turadi meniki. Ha, faqat mana shu yerda turadi. Mana shu yerda turadi. Kerak bo'lsa ko'chirib beraveraman yana. Kerak bo'lsa ko'chirib beraveradi ekan. Aha. Kaliforniya ham bormi yo yo'qmi? Kaliforniya ham mana bu mana. Hozirgina qoldi. Ha, kattalardan bor ekan-da Kaliforniya. Ha, kattalardan. Bular qanchadan qilib beryapsiz? Buni 4.5 mingdan qilib beryapman kattasini. 4.5 ming. Nechi yillik bular? 2 yillik. 2 yillik. Mana hurmatli obunachilar. Kattaligi 2 yillik ekan, 4.5 mingdan ekan. Bu kichinasimi yo bu ham shunaqa mana o'zi? Qaysi? Bu ham shu 2 yillik bu ham. Bu ham 2 yillik. Ya buni 3 mingdan qilib beraveraman. Ha, o'shani aytibman-da. Narxi 3 ming so'mdan. 3 mingdan qilib beraman. 3 ming so'mdan. 3 mingdan beraman. Kattaroqlari Kaliforniya. 4.5 mingdan ekan hurmatli obunachilar. Ko'proq olsa dastavka qilib berasa? Ha? Ko'proq olsa dastavkasi bormi? Dastavka ham qilib beraman. Dastavka ham qilib beraman. Nomer nechi? Nechilik? Nomerimi 90lik. 90lik? 362. 362. 64. 36 ga aloqaga chiqib olasizlar hurmatli obunachilar. Bu teraklar 2 yillik ekan. Katta ko'chatlar, ha, ko'proq olmasa dastavka ham qilib beraveradi. Bu yerda Kaliforniyasi ham kattalari bor ekan, zo'rlar. Ko'chatlar ko'ring mana. Bozor ko'cha eng yirigi menda. Shunaqa, ha, yirik ekan. Eng yirigi menda. Aloqaga chiqib olasizlar. Uylarda serob ekan, xolasalar ko'chirib beriladi ekan. Katta. Mana mevalarga o'tdik. Mo'la xurmo shekillar. 1 yillikmi bu? Ha, 1 yillik. Qanaqasidan xurmo? Shokoladni, ha? Qancha beryapsiz buni? 5 ming. Holatiga qarab. Katta kichigi. 100 ta olmasa qanchadan qilib berasiz? 8 mingdan. 8 ming so'mdan, ha? Shunarlar. Mo'chi gilas shakllar bu? Shahri gilasmi? Olcha bu. Ha, olchami bu? Shahri gilas sizdan tugadimi? Yo'q, ko'chat tugadi. Ha, ko'chatingiz tugadi. Bu olcha ekan, ha? Qancha beryapsiz buni? 4 ming. Bir donasi 4 ming so'm. Ko'proq olsa kelishtiriladi. Bu bodom shakllar уже gullashni boshlab qo'yibdi. Qanaqa bodom bu? Yong'oq bodom. Yong'oq bodom. Necha yillik ko'chati? 2 yillik. 2 yillik. Qancha beryapsiz narxi? 10 ming so'm. Agar ko'proq olmasa uyda bormi? Ko'chirib beraverasizmi? Adres qayerda? Adreslari Bog'dod, 2-chi Bog'doddanmi? Bog'dod tumanidan, sentrdan, Siravodan. Ha, ha, tushunarli.
Bu sizga mana nima edi gulning nomi? Shamshod. Qoragul-a. Rasmini ko'rsatib qo'y. Bir yaxshida olaring. Qoraga zo'r bo'ladi. Bular qanchadan beryapsiz? Bulardan 5000. Bir donasi 5000. Ko'proq olsa kelishtiriladi. Ko'proq olsa kelishtiriladigan hurmatli obunachilar. Yana nimalaringiz bor? Uzum ko'chasiga qarashtirasizmi? Uzum bizdan. Uzum ham sizdanmi? Kichinaroq ekan-da. Qanaqa uzum bu? 10000 bo'ladi. Damski oqidan? Damski. Damski yegan 10000 so'mdan. Bormi yana serob? Mash qoldim oxirgisi. Nomeringiz qani? 90lik 588 3972. Pista. Ha, pista ko'chatimiz ham bor. Mana u endi pista. 3972 dedingizmi oxirini? Shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Undan tashqari pista ko'chatlari ham bor ekan mana. Buni qanchadan beryapsiz? Bir donasi 1 yillikmi? 40 yilda meva kiradi. Ko'p olsa yo'lda qiladi. Ko'p olsa yo'lda qiladi. Necha yilda meva kiradi? 6 yilda qiladi. Qo'rqitdingiz-ku 40 yilda. 6 yilda mevaga kiradi ekan mana hurmatli obunachilar. Telefon raqamga aloqaga chiqib olasizlar mana pista ekan. Mana hurmatli obunachilar, sasna bular ha? Necha yilda bor ular? Ular 1 yillik. 1 yillik. Brilliant. Qanchadan qanchagacha dedingiz narxini? Masalan, mana o'zi qancha bo'lyapti mana shu odam bo'yicha? 1,5 metrlisi. Bular 5000 so'm bo'lyapti, aka. 5000 so'm. Ko'proq olinsa-chi? Yo'li bormi? Bor. Yo'li bor. Kattalari qanchadan? Kattalari 10000 so'm, 8000 so'm. Mana ular? Yo'q, bularimiz 6000 so'm, 7000 so'm. 6000 so'm, 7000 so'm. Uyda bormi yana? Serobmi? Ko'chirib beriladi-da. Adres qayerdan? Konizardan. Konizar, Bog'dod tumani, Konizar qishlog'idan. Nomer aytingchi? 90lik. 90lik. 562 14 75 ga aloqaga chiqib olasizlar mana hurmatli obunachilar. Bog'dod Rishton. Ko'proq olmasa dastavka beriladi. Bog'dod Rishtonga. Agar bir 200 ta 300 ta bo'lsa vodiy bo'yicha. Shundaymi? Qilib berasizlar. Jo'narcha ham bormi? Sasnadan tashqari faqat sasna. Ercha kitob dedingiz-a nomini? Kitob ercha ekan. Bo'yi shu 1,5 metr, 1,40 atrofida. Necha yillik bu aka? 1 yillik bormi? 3 yil bor. 3 yillikmi mana shu? 3 yilligacha aka mana. Qanchadan deyapsiz narxini? 15000. 15000 so'm. Ko'proq olsa yo'li bor-a? Ozmas, ko'p emas. Ko'proq olinsa 15000 dan chetga tushib beriladi. Adresingiz qayerdan? Quvadan. Qorg'ona viloyati Quva tumanidan. Qorg'ona viloyati Quva tumanidan ekan. Nomer aytingchi? 91lik 397 36 97 ga. Bir 200 ta 300 ta olaman desa, vodiy bo'yicha dastavka qilib berasizmi? 200 ta 300 ta. Qilib berasizmi axir? Vodiy bo'yicha dastavka qilib berasizmi? Akamiz dastavka qilib bera olmaydi ekan. 200 ta 300 ta bo'lsa ham ulardan borib olib kelaverasizlar ekan. Adreslari Farg'ona viloyati Quva tumanidan ekan. Xolasalar ko'chirib ham beraveradi ekan uydan. Mana hurmatli obunachilar, mevalar. Mola tutmi bular? Manzarali tutgan, ha? Manzarali. Bunisi manzarali tutgan. Bu qancha bo'lyapti? Ilon. Munmasi rasmi yo'q-da. Yo, mana uni ekan. Buni manzarali tut. Qancha qilib beryapsiz buni? 15000 kamida. 15000 so'm kami bor, ko'proq olinsa. Shunaqa. Bunisi bu nima bu? Bu tol, ilon tol. Ilon tol. Ilon tol ekan. Qanaqa hali dekorativnimi? Dekorativ narsa ekan. Ha ha, buni qanchadan beryapsiz? Bular naq chiqmadi hali. Yana masalan, nimaga? Endi birinchi martadan bozor. Endi keyin bugun ko'chib chiqadi-da o'zi. Ha, narxi yo'q ekan, lekin top berilaveradi. Dekorativ. Bu serob ekan, dekorativni tol ekan. Bunisi nima bu? Bu ham mashina. Bu shotutdi. Shotutdi. Ta mana ular ha? Maydas. Maydas qanchadan beryapsiz uni? Bular 8000. 8000 so'm. 10000 deb sotdi. Ha ha. Bu mevalar ham sizga qarashdimi? Ha. Mevalarni ham olib qo'yar ekan. Buni mana anjir shaftoli. Anjir shaftoli. Necha yillik bu? Bu qilayotgan mevasi bo'ldi. Ha, meva uji gullayapti. Mana gulli yo'q. Ha ha, puli qancha? Bular 8000. 8000 so'm kam bor. Bular o'rik. Qilich o'rik. Qilich o'rik. Narxi qancha? Narxi 7000, 8000 yillik. 7000, 8000 so'm. Olma, 5 yulduz. Olma. Narxini aytib ketaveraymi? Narxi 6-7 yapti. Maydali uchun. Ha ha, 6000-7000 so'm. Ha, nok. Nok beha.
pulu? 5000, 6000 yeyi. Holatiga qarab. Ha, holatiga qarab. Ko'proq olsa skidka qilib beriladi. Ha, xudo xolasi. Olma. Semerenka. Semerenka. Munis qancha bu? Nok. Olma qancha? Olma 6000. 6000 nok. Ko'zgu. Noklarga 12000, 11000 yeyi. 11000, 12000. Nektarin nok. Nektarin nok. Munis qancha bu? Joni kichiroq uchun ashi nima qildi? 12-11 yo'mi? Ha, u ham shu. 12-11 ekan. Qizil. Qizil oydori shoftoli. Shoftoli. Mana gulli yotibdi, mana gullari bor. Aha, mana gullari. Ha, buni qancha beryapsiz? Bular 8000 dan sotildi. 8000 so'm. Bitta bodom oltari bor ekan. Oltari bodomim bor, garantiya. Qancha bu narxi? Ular ulgurjiga 6000 dan berdi. Sizga 6000 dan ekan, hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar qo'ldan kelgancha. Narxlarni aytib o'tdi akamiz. Xolasa ko'chirib ham beraverasiz uydan. Ko'chirib beramiz uydan. Adresingiz qayerdan? Quvada. Farg'ona viloyati Quva tumanidan. Quvada, ha, Dehqonobodda. Dehqonoboddan aka. Nomerni beringchi, nechilik? 161. Yo'q, nechilik? 90. 90lik 161. 13. 13. 97. 97 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xolasalar uylardan ko'chirib ham beraverar ekan. Ko'p bir 200 ta, 300 ta olaman desa, dastavka qilib berasizmi? Xudo xolasa qo'shnimizda bo'lsa, to'g'ri beraveraman qolgan. Ha, ha, tushunaman. Mabodo yetmay qolsa. Top beraverar ekan, dastavkani lekin tushunmadim aka, ismaylar. O'zbekiston bular? O'zbekiston. 1 yillik, ha? 1 yillik. Qanchadan beryapsiz? Ko'p bo'lsa 2000 qilib beraman. Ko'p bo'lsa 2000 dan qilib berasiz. Adres qayerdan? Oxir. Rishton oxir. Uyda bor-a, ko'chirib beraverasan? Ko'chirmaganlar ham bor. Ha, 2000 so'mdan ekan, hurmatli obunachilar, bu kichinalar uchun. Bular ham so'mdan o'rib 1.5 ming so'm qilib beraman. 1.5 ming so'm qilib berishadi ekan. Mana, ko'proq olganga menimcha kelishtirib bersa kerak. Nomerni beringchi, nechilik? 91. 91 lik. 131 95 82. 131 95 82 ga aloqaga chiqaverasizlar. Adreslari Rishton oxirida dedingiz-a? Rishton oxiridan ekan. Seropdan? Ha, Serob. Seropdan. Mana hurmatli obunachilar, Kaliforniya teraklari so'raganlar bor edi. Bunisi qancha? Eng kattasi. Bu 2.5 ming, 2000 sotilyapti. 2000 sotilyapti. Bu kichinalari qancha dedingiz? Aka, monolari. Ular 1.5. Ular 1.5 ming so'm. Monolari? Ular 1000 so'mdan. Uyda bormi serob? 500 so'm ham. 500 so'mlik ham bor ekan. Nomerni aytingchi. Kaliforniya teraklari. 90 lik. 854. 854. 38. 38. 51. 51 ga aloqaga chiqaverasizlar. 1 yillik-a bular? Ha, 1 yil. 200 mingta ko'chati. 200 mingta ko'chati bor ekan mana. Kaliforniya ko'chati. Adres qayerdan? Ulatdan. Chetda Ulatdanmi? Terak ko'chatlar qanchadan? Bulari 1200 so'm, 1000 so'm sotyapti. 1200 so'm, 1000 so'm sotyapti ekan. Mana hurmatli obunachilar, xolasalan Kaliforniya, xolasalan terak, O'zbekiston teraklari bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. 200 mingta bor dedingizmi undan? 200 mingta bor ekan Kaliforniya ko'chatlari.